xususiy orol narxi 250 million dollar. U yerda siz hamma o'ylagan narsalaringiz bor. Men sizlarga uni farqini 150 millionli orol bilan solishtiraman. Katta orol bilan uni narxi 45 million dollar. Muzlab qolgan orol 5 million dollar. Va dunyodagi eng arzon xususiy orol bilan. Mana shu, hamma unga sig'masligini tushunib yetyapman. Qani yangi orolimga tushinglar. Mana sizga dollar. Rahmat janob. Menga sotganingiz uchun rahmat. Endi u seniki do'st. Nima sotganimni ko'ramiz. Birinchi ta'sirot o'ylaganimdan kichkinaroq ekan. 1 dollarga bizda bir nechta g'ish, eski unitaz, hojatxona topdim va bir nechta taxta yog'ochlar. Yog'ochlar yer sotig'idan ko'proq ekan. Vobshe tib ustalba. Qayiqqa chiqib suramiz. Ko'rdinglarmi, bu yerda hech nima yo'q. Shuning uchun uni portlataman. Videoning oxiriga biz 150 million dollarli orolga boramiz. Biz super orolga narxi 250 million dollar. Lekin boshida 1 millionli orolga kiramiz. Maymunlar oroli. Ha, siz to'g'ri eshitdingiz. Uni ichi maymunlar bilan to'la. Endi tushunarli nimaga uni nomi shunaqa. Bu qanaqa maymun? Odin. Odin apelsin nima olib qo'ydi? Ovqatni ko'rib ovalar ekan. Maymunlarda odamlar bilan muloqot qilishki strategiyasi bor. Ular o'zini do'stdek ko'rsatadi, keyin narsalarni uxlatadi. Aloqa. Bu maymunni yoqtiraman. Maymun qayiqqa chiqib oldi. Agar do'stlaringiz bilan bu orolda qatta uxlaymiz desanglar, suv ustida oltita chiroyli uychalar qurilgan. U yerda odamlar va maymunlar yashaydi. Maymun GoPro'ni uxlatdi, Jimmy. Janob, bu bizaga video olishga kerak. Men vaqtincha olib turing. Rahmat. Okey, men kameramni qaytarib oldim. Sizni xohishingiz. Shlyapa. Nega shlyapa kerak? Yaxshi, ha, olib keting janob. Kunni oxiriga ishdan cheketaman. Hamma narsa uxlatishadi. Bu maymunlar oroldagi eng zo'r narsa emas. Bilasizlarmi, bu o'zi orol ham emas. Aslida bu suvdagi o'simlikning usti qismi bo'ladi. U esa qum bilan suvdan paydo bo'lgan. Ular biz ko'rib turgan orol illyuziyasini ixtiro qiladi. Bu millionlik orolmi yoki millionlik o'simlikmi? Agar bu yerda yer bo'lmasa. Son nima deb o'ylaysan? Men bilmayman. Sen o'zing hal qilasan, orolmi yoki yo'q. Orolning boshqa qismida xususiy dam olish zonalari bor. Va plyajdagi massajli salon. Nolan. Men suvga tushmasligiga harakat qilaman. Ular maymun bilan massaj qilishadi. Bu juda zarur. Sezdinglarmi, atrofingizda suv muzlab qoldi. Wow, sag'al harakat qilish kerak bo'ldi. Hammasi sizlarga 5 millionli orol zo'rligini ko'rsatish uchun. Va biz boradigan joy yilni ko'p qismi shunaqa ko'rinishga ega. Lekin shunday ko'rinadi. Behazir, orolda shunaqangi sovuqki, hattoki uni atrofidagi ko'l muzlab qoldi. Demak, u yerga biz qiziqarli mashinada boramiz. Biz rostdan ham tutatamiz. Ha, qor mashinasi bu orol uchun juda oddiy holat. Havoga to'la kema kerak. Buzuruk. Biz fishik qilib kela olamiz. Kemadan 30 soniyaga ketib, jamoamiz suyagacha muzlab ketdi. Ob-havo qanaqa? Bu joyda hozir 0 gradus. Sovuq ekan. U 20 ga o'rgangan. Biz sinib olish uchun biz futuristik kulbalarga kirdik. O, bu joy tor ekan. Sanga bo'tdi joy yo'q. Qicholashib yotamiz. Bu kulbalar butun yili turadi. Chunki ular oroldagi tinch issiq suvni ustida drift qila oladi va qishdagi sovuqda muzlamaydi. Qishda esa ulardan shimoliy yorqinlik ko'rinadi. 5 millionga qishki ertakni sotib ola olarkansan. Orol mehmonlariga cheksiz miqdordagi birinchi darajali taomlar taklif etiladi. U bizga finchada gapiramiz deb o'ylayapti. Bu orolda to'xtab dam oladigan uy bo'lsa ham, bu juda ham zo'r. Voy, zo'r ekan. Zo'r olaman. Jimmy menga olib ber buni. Oxirida bo'ldi vaqtini. Muzlagan orolda ketqizishdi. U yerda esa ular itlarni ucha olishdi. Qo'rqopimni tishlab oldi. Yo xudo, bu eng zo'r orol. Bundan zo'r orol bo'lmasa kerak. Qo'limni sezadigan orol bo'lmasa. Va Karlning qo'llari nomida keldi. Chunki keyingi orol nafaqat issiq, balkim qimmatroq. O'tgan safargi hamma orollarni qo'shganda ham. Bu orol kichkina, lekin eng chiroylilaridan biri. Mayli, keting uyni ko'ramiz. Mehmon bo'lganingizga xursandmiz. Maza qilasizlar degan umiddamiz, lekin qishnamani sindirmanglar. Yo, nimandir sindirish kerak. Voy, yaxshi hammom aka. Shunaqa hammomlarni odatda zodagonlar yaxshi ko'radi. 30 dan 1000 gacha odam sig'adiganidan. Va bu hammom yaxshigina katta ekan. 16 million to'laganingizdan keyin 1 dollarlik oroldagi hammomdan tashqari bu orolda vertolyot ham bor. Va u bu yerga kattalik qilyapti. Bu yerda suv mototsikllari, suv osti kema, yana bitta suv osti kema, bu yerda akula suv osti kema. Deyarli har bitta odam yetar ekan. Valla xohlagan shina qilinglar. Voy, yomon tezlashib ketdi. Orol bu qismini yaxshi ko'raman.
Karlsson oxirgi istagi bo'lsa nima qilasan? Bu narsadan tushaman. Endi men baliqman. Bu suv tegidamiz. Yo xudo. Karl bilan Ludwig orolni 18 km/soat tezligi bilan o'tganiga biz dam olishga o'tdik. Aha, Ludwig vertolyotdan sakraydi. Xuddi shunaqa. Yo'q, to'xtanglar, men bunga oxirgi so'zlaring. Onasini yaxshi ko'raman, kechiring meni. Vertolyot bolalarni osmonga chiqaryapti va u yerdan ular okeanga qarab sakrashadi. Ey xudo! Bu jinnili, bu ishni biz qilishimiz kerak emas. Bu yerdagi 16 millionli orol va biz vertolyotdan sakramoqmiz. U hozir sakraydi. Yo xudo! To'xta, ular sakrashyaptimi? Ikkinchisi ketdi. Xursandchilikni sota olamaysan degan odamda o'zini xususiy oroli yo'q. Chunki men xursandman. Endi orol 45 millionga. U shunchalik kattaki hatto kadrga sig'mayapti. O, salom. Bizani kutishayotganini bilmanmi? Salom. Salom, bizda maymun jollis muzim. Ularda alkogol bormi? Yo'q. U hali yosh. Hozir sizlarni tepalikka yotib chiqib, qochoqlar orolini ko'rsatamiz. 45 millionga nima olishimizni ko'ramiz. Uzun yo'l ekan. O'tgan oroldan ko'ra yo'l uzoqroq ekan. 45 million dollarli orolning ichida qasri bor ekan. Plyaj bari va shef-povar. O'g'irsam bo'ladimi? Albatta. Jayo boramiz. Tashqarida buxtaga chiqadigan jacuzzi bor. U yerda suv mototsikllari bor va eng chiroyli manzaraga qaragan basseyn bor. Kamerada hayotdagi chiroyli ko'rinarmikin? Agar qaysidir sabablarga binoan qasrda qolgani kelmasa, bu yerda 5 ta plyaj uychalari bor. Jimmy, ruxsat ber. Ruxsat. Ruxsatmi? Ruxsat. Men pas. Bu yerda ko'p qiziqarli narsalar bo'lgani bilan, nimaga biz endi butun orol bo'lganda ping-pong o'ynab o'tiramiz? Aytib o'tamiz, bu narsa orolni o'zgacha qilmaydi. Orolni boshqa bir chekida tarixiy farobalar bor. Ularni biz ko'rib chiqishimiz kerak. Ma'ruldaman. Vayyo. Xo'sh, tayyormisizlar? Hozir biroz notekis yo'llar boshlanadi, keyin manzilga yetib olamiz. Nimaga har doim Karl qaydiydi? Chunki men zo'rman. Voyyama. Bolakay bu safariga o'xshaydi. Ha, san to'rmatda tezlik oshirding. Piyoda to'xtatadigan g'ayla bo'lmasligi mumkin, lekin senga aytib qo'ydim. Bu orolda qamoqxona bormi? Bunaqasi yo'q. O, qamoqxona yo'qmi? Va nihoyat biz oxirga yetganimizda, biz bu yerdagi 100 yil oldingi avval qishloq bo'lgan joyga kiryapmiz. Biyoda bar bo'lganmi? Ha. Ha, bu mintonnali eski plitani tagidan o'tasanmi? Chiqib ketmasligiga ishonching komilmi? Bolakay, agar aynan bugun tushib ketsa, men hayron qolmayman. Nolan, triligingni oldimga kel. Xarobalar ketidan butun oroldagi eng zo'r ko'rinish ochiladi. Wow! Ha, endi yaxshi. Biz ko'p yurganimizga oroldaligimizni ham esimdan chiqaribman. Orol Naryodan boshlanib, butun atrof bukilib, bu yerga aylanib qirg'oqdan eng tepasiga chiqadi. To'g'risini aytsam, 45 millionni jungliga to'lagan bo'lmasdim. Lekin qaysidir zadagon beradi. Keyingi orol qimmatligi bo'yicha 2-chi o'rinda turibdi. Bu orolning narxi 150 million dollar. Orolda 8 ta qulay mega qasrlar bor. Eng zo'r narsa esa ular quyosh batareyalaridan, shamol turbinalaridan quvvat oladi. Bu yerda men ko'rgan eng ekzotik hayvonlar yashaydi. Va uni 40 yildan ko'p qurishgan. Bu orol aqldan ozdiradi. Xususiy orol haqida gapirsa, shu narsa xayolga keladi. Bu zo'r, axir bu xususiy orol-ku. Yaxshi. Va bu yerda birinchi qilinadigan ish qo'lni yuvish ekan. Orolni tashqi mikroblar bilan to'ldirmanglar. Mani mikroblarim uzi tozalandi. Bu yerga kelganlar kokos oladimi? Menimcha ular bu yerda jititda emas. Bilmadim, bu joy zo'rligigami? Yoki Karl qanaqa haydashi hamma bilgani uchunmi? Har bir odamda o'zini haydovchisi bor ekan. Bu narsa hayotimda bir marta bo'ladigandek tuyulyapti. Agar orqaga qaytmasangiz, pul yetmay qolishi mumkin. Bu orol 150 million turgani bilan, uni juda arzon narxga ijaraga olsa bo'lar ekan. 140 ming dollar kuniga. Biz tog'ga chiqqanimizni ham sezmabman. Buni eng hashamatli xususiy orol deyishadi. Xuddi shunaqa. Ko'rinishi juda zo'r. Mana asosiy uy. Biz asosiy uyni ko'rishdan oldin mani ahmoq o'rtoqlarim toshbaqaga qarab qopdi. Ye, bu toshbaqami? Qani tishla. Ha! Mayli bolalar, orolga qarab kelinglar. Orol shunaqangi zo'rki, hattoki bitta odamga 10 ta odam qaraydi. Ular xohlagan ishlarini bajaradi. U yerda to'la odam. Mana nafikala, mana ovqat. Yaqin bir necha kunda nimalar qilmoqchisiz? Biz esa toshbaqa. Ha!
ve aynen Nolan hayatı bilen yaşakız kip kaldı. Bu yerde nimalar bol yaptı? Bilyard oynayamaz. Un kişi bop mu? Ular qo'llab quvvatlovchi. Unga yaxshi bo'lish uchun yonida turish shart emas. Agar bemalol o'tirmasangiz, xafa bo'laman. Okay. Agar diqqat kerak bo'lsa, ularni turishga majburlama. Endi 1 soat o'tdi, lekin men aytib o'taman. Hozircha bu eng zo'r orol. Undan tashqari bu yerda golf maydoni bor ekan. Bu yerdan okeanga ko'ptok otsa bo'lar ekan. Chunki ular baliq ovqatidan qilingan. Oo. Menimcha yaxshilab urish kerak hech kimni temaslik uchun. Nechta flamingo ligiga qaranglar. Shunchalik ko'p hattoki sana bo'lmaydi. O, ular osmonda. Hamma yoda. Ular biz ovqat bermagunimizcha bizni yomon ko'rishadi. Kelinglar, ukalarim, flamingo oroldagi yagona egzotik hayvonlar emas. O, bu dinozavr-ku. Bu muncha zo'r. Ishonasizlarmi yoki yo'qmi, lekin bu toshbaqa 200 yildan ko'p yashashi mumkin ekan. Janob toshbaqa, men ismim Jimmy. Agar avlodlarimni avlodlarini avlodlar kelsa bu yerga, men zo'rligimni aytib qo'yasiz. Undan keyin bizga orolda yashaydigan lemurlar tashlandi. Yo'q-ku. Jimmy boshingda ikkita lemur turganini bilasanmi? Ha, bilaman, harakat qilmasligiga harakat qilaman. Qatta jab qo'yaman. Iltimos kerak emas. Agar bu yerda qattan kamdan-kam uchratiladigan hayvonlar bor deb so'rasanglar, ular yo'q bo'lib ketayotgan hayvonlar va ularni orolga egasi olib keldi. Richard Branson ular yo'q bo'lib ketmasligi uchun. Lekin oroldagi kamdan-kam uchratiladigan hayvonlar suv parilari bo'ldi. Ular sushi olib kelishar ekan. Ha, suv parilari va sushi. Bu hashamatli. Suv parilari sushi yemaysizmi? Yo'q, demasdim. Bu kannibalizmmi? Ha, oila uchrashuv tsam bo'ladi. Bu yerga kelinglar. To'g'risini aytsam, bu orolda narsalar shunaqangi ko'pki, biz hammasini videoga ololmaymiz. Tennis o'ynadik, basketbol, yana bitta qasrga bordik. Birinchi marta sovuq suvga tushdim. Ish qilib chindinglar, bu yerda shunaqangi narsa ko'pki, hatto boshim aylanib ketdi. Shamol qoyil qildirar ekan. Men rostdan ham qo'rqmayman. Bilasanmi, yana nima dedi zo'r? Nima? Oxirgi orol, u yerda ko'rishamiz. Nimaga haligacha bu yerdamiz? 250 million dollarlik orolga yo'l olganda, biz akula bilan to'la suvda to'xtab qoldik. Chunki men video uchun to'lashim kerak. Va endi akula bilan o'ralganimda, bu eng qo'rqinchli narsa emas. Men sizlarga Stambulgay haqida aytib beraman. Okey, u juda yaqin, yo xudo. Eng yomoni, men reklamani tugatmagunimcha chiqib keta olmayman. Stambulgay bu tekin mobil o'yin. U yerda 32 kishi g'alaba uchun o'ynaydi. Bu uchun rostakasam psix bo'lish kerak. Hatto Stambulgay uchun ham roz bo'lmasdim. Akulalar bu yerda nimaga sizlar? Oy, oy, ular juda yaqin. Yangi sezonda ular juda ko'p yangi skinlar qo'shishdi. Animatsiya va emotsiyalar bi stilda. O, mayli turur shakallab ish, biroq bu chinnilik. Jimmyga akulalar yechini xohlayapman. Ular yana yangi bosqichlar qo'shishdi. Ulardan yo'l davomida tirik qolish kerak. Qancha uzoq tirik qolsanglar, shuncha qiyinlashib ketadi. O, akula menga soldimi? Menimcha akulalar xafa turibdi. U qimirlayapti. Men qo'rqayapman. Undan tashqari men o'zimning Mr. Beast stilidagi yangi bosqichlarni qo'shdim. Bu eng zo'r sezonlardan biri. Meni yangi Beast bosqichimdan o'tinglar va o'zingiznikini ixtiro qiling. Nima qilishingiz juda qiziq. Akulalar xafasga urayotibdi. Shunga men tezroq chiqishim kerak. Stumble Guys'ni tekinga ko'chirishni unutmanglar. Iltimos, men akulalarga qaytmayman. Santringmisan? Iltimos, akulalar bilan bog'lamagan ish qilaylik. Iltimos. Endi videodagi qarzlarimdan qutulganimdan keyin 250 million dollarlik orolga ketdik. Bu xususiy orol 250 million dollar. Bu noodatiy orolda butun o'yin kulugu parki bor. Suv go'rkalari bilan to'la. Undan tashqari havo sharlar va hamma siz o'ylagan o'yin kulgular bor va hammasi sizning qo'lingizda. Bu yerda boshqa mehmonlar yo'q. Lekin bu orolni o'zgacha qiladigan narsa uni boshqa orollardan ko'ra yaxshiroq ajratadi. Bu orolning o'rtasida katta suv go'rkasi bor. Bu go'rkada 8 yoshlilar uchadigan bo'lsa ham, men ham unga bora olaman, chunki tepalikdan qo'rqaman. Lekin suv go'rkasining oldiga borishdan oldin, biz boshqa imkoniyatlarni ham ko'rdik. Misol uchun, bu orolda 100 tadan ko'p gidrotsikl bor. Bu sahal ko'p ekan. Ziplaynlarni gapirmasa ham bo'ladi. U suvni plajlarni bir-biri bilan bog'laydi. Shuning nimaga kerak? Nimaga urilishim mumkin? Yerga birat. Odatda odamlar yiqiladimi? Bu juda qo'rqinchli. Omad. Rahmat. Sen yaxshigina qolsan. Rozurko. To'g'risini aytsam, buncha ham qo'rqinchli emas. Orolni sotib olgandan keyin uni ichiga 13 mingta do'stingizni chaqirsangiz bo'ladi. Foqlagan katta 5 ta basseyn ichiga. Oo! Bu Minecraftda qilinganga o'xshaydi. U yerda ikkita do'stimni ko'rish juda qiziq. Nolan dog'day ko'rinmoqda. 250 millionlik orolda albatta egzotik hayvonlar bor. Bu tovusmi? Janob, sizni suhbatga chaqirishim kerak. Janob. Va siz xohlagan o'yiningiz bor. Afsuski, u yomon tashlashini ko'rish uchun 13 mingta odam yo'q. Bu futbol bilyardimi? Bu yerda men o'ylamagan narsalar ham bor ekan.
lekin orolda 4 kishi uchun qutqaruvchilar ko'pligini sezib qoldim. Orolda qutqaruvchilar nechta? 100 dan ko'p. Yo'q, bunaqa sonda cho'kib ketishga harakat qilish kerak. Shuning uchun ularga dam kuni qilishga qaror qildim. Kimdir orolni ijaraga olganmi? Hech kim. Voy, biz birinchilardanmiz. Bolaga esa orqaga yotib o'rdik. Endi bo'shashib ketding. Qutqaruvchilar uchgandan keyin bizni qo'llab-quvvatlashga o'tishdi. Yaxshi bo'ldi. Ketdi. Bolalar, bundan duxni oladigan narsa bilan sallanma nima? Nima? Bu narsa. Nimaga bugun bunaqa qo'rqinchli? Qo'rqinchli ko'ryapti. O'tkizorsa ham bo'ladi. U 40 metrdan baland. Bu Shimoliy Amerikadagi eng baland suv g'orkasi bo'ladi. Men nimaga qarayotganimni ham bilmayman. Bu nebaskrobga o'xshaydi, a? Men qo'rqaman. Jasurlar cho'qqisi tinchlantiradigan nom ekan. Juda qiziq. Biz balangga chiqib ketdik. Meni duxib o'tiribdi. Xo'sh, biz cho'qqisiga chiqib oldik. Sizlar bizani bo'tdi kutasizlarmi? Albatta. Sizlar bo'tdi shamolni eshitdinglar. Xo'p, pastga qaramanglar. Orol juda zo'r ko'rinar ekan. Yo'q, xudo. Hoy Karl. Yo'q. Nolan. Yo'q degan javob kunmasding? Yo'q degan javob qabul qilinmaydi. Ana bo'lmasa. Qutqaruvchi tushish kerak debdi Nolan. Ona, sizni yaxshi ko'raman. Pastda ko'rishamiz. Yaxshi, suraqo. Yo, Alhazar! Mana kursabek kurganga o'xshaydi. Surdi! Sen ham tushga bada be. Bo'ldi. Choz chichvaraman. Shunchalik qo'rqinchlimi? Mayli, bada berganim uchun tushaman. Mani bu balalik qo'rqitsa ham. Surdi! Juda tez ekan! Bu yerdan tushguncha men cho'kurgan bo'lsam ham, bu orol juda zo'rligini aytib o'tishim kerak baribir.